Bugün ben sizlere spirallarni abzor qilib beraman. Ya'ni ularning hamma turlarini sizlar bilan ko'rib chiqamiz birgalikda. Foyda va kamchiliklarini men sizlarga tushuntirib beraman va bachadonga qo'yilishini ko'rsatib tushuntirib o'taman. Xuddi ko'p narsaga o'xshab ko'rinadi, lekin bachadon ichida faqatgina shu qismi turadi spiralli. Bizada maxsus ginekologik qisqichlarimiz bor, plyovka deydi. Bu bachadonni oldingi devorini bizaga qisib ushlab beradi. Bu bizaga bachadonni fiksatsiya qilish uchun kerak bo'ladi. Bular quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Yelkachalari xuddi archani shoxchalari chiqib turgandek bo'ladi. Biz buni bachadon bo'ynidan, demak, kirgizib ichkariga kirgizamizda bachadonni uzunligini o'lchaymiz. Ayollarimizda tabiiyki savol tug'iladi. Shuncha spiral bor, qaysi birini tanlayman, qaysi biri menga tushadi? Spiralimiz bachadon teshib o'tib ketmasligi uchun bizda bu yerda o'lchaydigan joyi bor. Demak, buni 8 sm-gacha maxsus belgichani olib kelamiz. Mis saqlovchi spirallarimiz, bachadonchi vositalarimizning ko'rinishi biroz boshqacha bo'ladi. Bachadon bo'yni orqali spiralimizni, demak, ko'rib turganingizdek, bachadon ichiga kirgizamiz. Bu vaqtda bizda maxsus o'lcham bo'ldi, yetib kelding deganini ko'rsatadi bachadon bo'yniga. Keyin Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Sizlar bilan yana Madina Faroxovna, ginekolog. Bugun men sizlarga spirallarni abzor qilib beraman. Ya'ni ularning hamma turlarini sizlar bilan ko'rib chiqamiz birgalikda. Foyda va kamchiliklarini men sizlarga tushuntirib beraman va bachadonga qo'yilishini ko'rsatib tushuntirib o'taman. Sizlar ungacha videoga like bosinglar va biz davom etamiz. Bachadonchi vositasi. Hamma tilida aytganda spiral. Bularning juda ham turli tuman ko'rinishlari bor. Bular bir-biridan shakliga qarab, tarkibidagi moddasiga qarab farqlanadi. Lekin bularning hammasining vazifasi bitta. Homiladorlikdan saqlaydi. Bular demak, T ko'rinishdagi, multiloid ko'rinishda, dumaloq ko'rinishda. Bundan tashqari, o'zida ba'zi bir spirallar propolis saqlovchi spirallar bo'lishi mumkin yoki o'zida gormon saqlaydigan spirallar. Bular hammasi bachadon ichiga joylashtiriladi. Bular bir-biridan farqini ko'rib chiqadigan bo'lsak, mis saqlaydigan spirallar eng qadimdan boshlab bizga tanish bo'lgan, undan keyin, demak, tarkibida kumush saqlaydigan spirallar, undan keyin turli xil propolis davolab turadigan spirallar chiqqan, undan keyin esa o'zida gormon saqlovchi gormonal spirallar sekinlik bilan paydo bo'lib boshlagan. Bir-biridan farqini ko'rsatib beradigan bo'lsak, barcha spirallarda xuddi ko'p narsaga o'xshab ko'rinadi, lekin bachadon ichida faqatgina shu qismi turadi spirallar. Biz sizlarga tushunarli bo'lishi uchun bu bachadonchi vositalarini ochib ko'rsatib tushuntirib beramiz. Bular, demak, ochishdan oldin men sizlarga ko'rsatib beraman. Bular steril holatda bo'ladi. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, hech qanaqa bir butunligi buzilmagan. Biz bularni ayollarga qo'yishimizdan oldin ochamiz. Bachadonga qo'yilayotganda ham biz, demak, o'zini maxsus ochish usullari ham hattoki spiralda bo'ladi. Demak, yarmigacha biz buni ochib olamiz. Ungacha ayol kishini kresloga joylab qo'ygan bo'lamiz. Zerkalala, ginekologik ko'zgula biz qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Sizlarga tushunarli bo'lish uchun instrumentlarni ham ochib tushuntirib beramiz. Hamma narsa sterilni kraft paketlarda. Bizga kerak bo'lgan instrumentlarni ochib, hammasini tayyorlab qo'yamiz. Albatta, biz bemorlarga bunaqa ko'rinishda qilmaymiz. Aseptika, antiseptika qoidalariga amal qilgan holatda bularni bajaramiz. Bachadon ichi vositalarini bachadonga qo'yilish texnikasini men sizlarga mulyajda ko'rsatib beraman. Spirallarimiz juda ham har xil. Aytaylik, bu hozir tarkibida kumush saqlaydigan spiral. Kumush saqlaydigan spiralni qo'yishdan avval ginekologik ko'zgula qo'yilgandan keyin bizani maxsus ginekologik
qisqichlarimiz bor, plyovka deydi. Bu bachadonni oldingi devorini bizaga qisib ushlab beradi. Bu bizaga bachadonni fiksatsiya qilish uchun kerak bo'ladi. Bachadon devori plyovkaga olingandan keyin bachadon bo'yini, bu hozir yon taraf bo'yini oldim, oldingi taraf bo'yini olingandan keyin mana bunday bachadonchi bizada matchni zon deyiladi. Bachadonni bizaga uzunligini ko'rsatib beradi. Mana bizada bu yoqda santimetrlarda razmerlar bor. Biz buni bachadon bo'ynidan, demak, kirgizib ichkariga kirgizamizda bachadonni uzunligini o'lchaymiz. Bachadon bo'ynigacha bo'lgan. Demak, bu mulyajimiz, mulyaj bachadonimizning uzunligi 8 santimetr bo'ldi. Barcha spirallarda ko'rganingizdek spiralda ham xuddi shunaqa o'lchamlar bor. Bu o'lchamlar bizadagi mana zondda o'lchamlari bilan bir-biriga to'g'ri keladi. 8 santimetrligini ko'rdik. Spiralimiz bachadon teshib o'tib ketmasligi uchun bizada bu yerda o'lchaydigan joyi bor. Demak, buni 8 santimetrgacha maxsus belgichani olib kelamiz. 8 gacha olib kelamiz. Olib kelganimizdan keyin biz bachadon bo'yni orqali spiralimizni, demak, ko'rib turganingizdek, bachadon ichiga kirgizamiz. Bu vaqtda bizda maxsus o'lcham bo'ldi, yetib kelding deganini ko'rsatadi bachadon bo'yniga. Keyin spiralimizni bachadon ichiga quyidagicha joylashtiramiz. Sekin bu zondi bilan chiqib, tortib oladigan bo'lsak, mana bizda bachadonchi vositasi bachadonimizda quyidagicha ko'rinishda qoladi. Endi hozir bu yoqda nisbatan pastroqqa tushib qoldi. Bunaqa holati bizda ekspulsiya deydi. Bu noto'g'ri turgan holatda. Demak, biz bachadon ko'zgulari orqali ko'rganimizda mana bunday usiklar deymiz, mo'ylovchalari osilib turgan bo'ladi. Biz bu usiklarini qaychida kesib qo'yamiz. Ortiqchasi olib tashlanadi. Bachadonchi vositasi bachadonda qoladi. Usiklari kesib tashlangandan keyin biz bachadon bo'shlig'idan plyovkani bachadon bo'ynidan plyovkani olib qo'yamiz. Mis saqlovchi spirallarimiz, bachadonchi vositalarimiz ko'rinishi biroz boshqacha bo'ladi. Demak, buni yelkachalari biz yelkachalarini birlashtirib quyidagicha ko'rinishda buni qo'yamiz. Demak, buni ham zondi bo'ladi ichkarisi. To'g'rilab olamiz zondga qarab buni. Bachadon ichkarisiga biz kirgizganimizdan keyin bu quyidagicha holatda bunisi ham qoladi. Вот. Ko'rib turganingizdek, bundan tashqari bizda kalsiobrazni spirallarimiz bo'ladi. Multiloid, ya'ni archasimon ko'rinishga ega bo'lgan spirallarimiz. Bular quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Yelkachalari xuddi archani shoxchalari chiqib turgandek bo'ladi. Bundan tashqari bizda o'zida propolis saqlaydigan yelkachalariga propolis singdirilgan spirallarimiz ham bor. Ayollarimizda tabiiyki savol tug'iladi. Shuncha spiral bor, qaysi birini tanlayman, qaysi biri menga tushadi? Qaysi spiral tushishini avval ginekolog qabuliga borib, ginekologik ko'rik o'tib, bachadon va tuxumdonlar ultratovush tekshiruvidan keyin sizni holatingiz bilan vrach, shifokor tanishib chiqqandan keyin sizga eng to'g'ri keladiganini taklif qilishi mumkin. Bachadon ichi vositasi spirali sog'lom bo'lgan ayollarga qo'yiladi. Qaysiki ma'noda? Qinda yallig'lanish jarayoni bo'lmasligi kerak. Chunki biz ichkariga spiral qo'yotganimizda qindig yallig'lanishi bizni bachadon bo'shlig'iga kiritib qo'yishimiz mumkin. Bachadonda bachadon bo'shlig'iga qarab o'sgan turli xil mana bunday polip yoki o'simtachalar bo'lmasligi kerak. Turli xil qon kasalliklari bo'lmasligi kerak. Onkologik qanaqadir holatlarga shubha bo'lgan ayollarimizga ham spiral qo'yilmaydi. Bundan tashqari homiladorlikka bizda shubha bo'lganda ham biz ayollarimizga spiral qo'ymay turamiz. Spiral qo'yish uchun ma'lum bir shart-sharoitlar bo'lishi kerak. Qindigi muhit yaxshi bo'lishi kerak, ya'ni qindi yallig'lanishi bo'lmasligi kerak.
Hozir yuqorida sanab o'tgan kasalliklar bo'lmasligi kerak va yaxshisi hayzi 3-4 kunlari bo'lishi kerak. Sababiki bachadon boshlig'i biroz ochiq bo'ladi va vaqtda spiral qo'yish jarayoni ayollarimizda nisbatan og'riqsiz kechadi. Va biz u paytda aniq bilamiz homiladorlik yo'qligini. Spiralli afzalliklar nimadan iborat? Homiladorlikdan yuqori darajada saqlaydi. Bundan tashqari yuqori homiladorlikdan saqlagan bilan birga narxi ancha arzonroq bo'lgan usul hisoblanadi. Qo'yilgandan keyin uzoq muddat 5-7 yilgacha bu bachadon juda tursa bo'ladi. Ovulyatsiyaga ta'sir bo'lmaydi, ya'ni gormonal fonni buzmaydi umuman. Bundan tashqari emizadigan ayollarimiz bemalol qo'ydirishsa bo'ladi. Sutga ham ta'sir yo'q bu narsani. Va yana ayollarimizni jinsiy mayliga umuman ta'sir qilmaydigan usul hisoblanadi. Shu bilan birga bachadonchi vositasini o'ziga yarasha kamchiliklari ham bor. Nimadan iborat? Bachadonchi vositasini qo'ydirish uchun birinchi bo'lib albatta vrachga borish kerak. Qo'yilishda biroz og'riqlar bo'lishi mumkin. Qo'yilgandan keyin hayz vaqtida avvalgi nisbatan ko'proq qonli ajralmalar bo'lishi, bundan tashqari turgan joyda hayz vaqtida nisbatan og'riqlar bo'lishi mumkin. Agar juda ko'p qon ketish davom etadigan bo'lsa, bu kam qonlilikka albatta olib kelishi mumkin bo'lgan sabablardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari bachadon ichi vositasini noto'g'ri qo'yilganda, ya'ni biror yallig'lanishli fondni qo'yilganda yoki qo'yishdan oldin bachadonni holatini antifleksiyomi, retrofleksiyomi, ya'ni bachadonni holatini bilmasdan spiral noto'g'ri qo'yilsa, bu spiral bachadonchi vositasi bachadon ichida emas, bachadonni teshib, qorin bo'shlig'iga o'tib ketish ehtimoli ham uchrab turadi. Yoki bu spiral qo'yilgandan keyin ayollarimizga tushuntirilgan narsalarni, ya'ni bir haftacha og'ir ko'tarmaslikka o'zini ehtiyot qilib turishi bajarmaydigan bo'lsa, bu spiral joylashmay qolishi desak to'g'riroq bo'ladi. Ekspulsiya deymiz buni tibbiyot tilida, ya'ni bachadon boshlig'idan nisbatan pastga tushib qolishi kuzatilishi mumkin. Bu holatda agar pastga tushib qolgan bo'lsa, bachadondan tortib olib tashlanadi spiral. Agar bu teshib qorin bo'shlig'iga o'tib ketgan bo'lsa, laparoskopik yo'l bilan spiralni qorin bo'shlig'idan olishga to'g'ri kelishi mumkin. Xo'p, spiral qo'ydirgandan keyin shunga o'xshagan noxush asoratlarni oldini olish uchun nima qilish kerak? Birinchi o'rinda malakali shifokorga, ginekologga borib qo'ydirishni maslahat beraman. Undan keyin spiral qo'yilgandan keyin 2 hafta davomida og'ir jismoniy harakatlar mumkin emas ayollarimizga. Og'ir ko'tarish, og'ir mashqlar qilish mumkin emas. Bu shu bilan birga aloqa 2 hafta davomida qilmaslik tavsiya beriladi. Shaxsiy gigiyenaga juda ham qattiq rioya qilish tushuntiriladi ayollarimizga. Va spiral qo'ydirilgandan keyin 1 hafta yoki 1 oygacha bo'lgan vaqt muddatda qayta borib ultratovush tekshiruvidan o'tish tavsiya beriladi. Ya'ni qo'yilgan spiral bachadonni bo'shlig'ida to'g'ri turibdimi yoki qimirlab pastga tushib qolganmi yoki bachadondan qorin bo'shlig'iga o'tib ketganmi? Shuni tekshirish kerak bo'ladi. Sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Agar sizlarni qiziqtiradigan yana qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyalarda kutib qolamiz. Ko'rishguncha.